assalomu alaykum hurmatli do'stlar xullas bugun sizlar bilan adob primerda ingliz tilida bo'lsa qanaqa qilib rus tiliga rus tiliga bo'lsa qanday qilib ingliz tiliga o'tkazishni o'rganib <laughs> o'tamiz personalni kompyuter ishlatadiganlar işte Ctrl f 12 ni bosadi apple ishlatadiganlar işte Command f 12 ni bosadi Command yoki Ctrl f 12 ni bosganimizdan so'ng bizga mana bunday panel paydo bo'ladi va ushbu paneldan o'zimizga kerakli bo'lgan yo'lakni topib uni ustiga bosamiz ahamiyat bergan bo'lsangiz mani primyerim ingliz tilida ingliz tilida bo'lsa aynan mana shunday yozuv qilasiz agar siz rus tilidan ingliz tiliga o'tkazmoqchi bo'lsangiz agar ingliz tilidan rus tiliga o'tkazish kerak bo'lsa hozir ko'rsatib o'taman ya'ni rus tilidan ingliz tiliga o'tish kerak bo'lsa e m uh, pastga prabel u s deb yozamiz agar ingliz tilidan rus tiliga o'tkazish kerak bo'lsa unda biz ru kichkina harf bilan pastga chiziqcha katta harf bilan ru deb yozamiz programmamizni bir marta o'chirib yoqamiz o'chirib yoqqanimizdan so'ng esa uni o'zgarganini sezamiz xullas hammaga kattakon rahmat kuzatib boradiganlar <laughs> sizlarni nima aynan qiziqtirishini premyerdan aytsalaringiz biz o'shani darslik sifatida sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz va bizlarga ham osonroq bo'ladi nima sizlarga ko'proq qiziq ekanligi hammaga xayr salomat bo'ling